Arginallikka qoldimi Ganton. Tursugingdan bilan chalib chiqib ko'lga qo'yasiz ku ko'lga. Ye. Og'a Tursun yetib tayladi Ganton. Yo'q bilay, daragoy Tursun. Davay go. Davay go. Tursun omiga. Qo'qlar, qaynoq turamiz. Davay like bosamiz go. Davay burun. Voylar go. Go g'ala. Ganton bilan biz bilan o'ynashma Ganton. Do'stlar, dayna o'tiramiz. Like go. Pas go. Ama like bosam. Do'stlar, go. Golli battle. Daynavay bosam. Golli battle o'yinlar hamma ekranga go. Uyg'on TikTok davay. Like bosamiz davay. Chorni delfin tog'a. Delfinlari bilan keldi to'g'ib. Go powerlarim. Amingni chiqaraman. Go, og'alar. Let's go. Ikkiks, bir donadan gul beramiz. Davay, og'alar. Oming deganing shu bo'lsin. Omlaring deganing shu bo'lsin, har omlar. Go, o'g'illar. Kids, davay o'yinlar, davay go! Krasavchiki. Ye! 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 Ye onasizga joniga qasd qilish bo'lib ketib qoldi. Ye bilet. Voy banga ketdi, banga ketdi. Banga ketdi, banga ketdi. Ye bilet. Ha ketib qoldi. Ye, shashma, shashma.